Assalamu alaikum aziz halk tababatı muhlisleri. Bana halk tababatta türlü usullardan, ösümlilerden, başka bir tabii mahsulatlardan keng faydalanış adat tüzge kirgen. Bunu avlattan avlatka ötüp geletken tabiblerimiz özlerden ota miras, ana miras bolup koyan usullardan keng faydalanışları ve ularını biz aytaylik attestasiyadan ötkizyetken de ularda usullarını yaxşı tahlil kılışka katta etibar beriladi. Şu bilan birga Kur'an ayetlerden faydalanıp ham bemorlarga şifa veriş, ularga yordam kılış azaldan mavjud. Şunun için biz bugün tanıklı Said Gaffar Qoraka Mirza Karimov'ni taklif qilganmiz. Said Gaffar Qoraka Mirza Karimov Toshkent shahridagi Olmazor tumanini İsmatullah Hoji masjidini bosh imom xatiblari hisoblanadi. Shuning uchun Qur'on oyatlaridan foydalanib bemorlarga yordam berish haqida mana shuni bir foydali tomonlari haqida bir ikki og'iz qisqacha gapirib bersangiz qaraqa. Marhamat. Qur'on oyatlari to'g'risidagi shifo hech qanday shak shubhasiz ota bobolarimizdan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan ota bobolarimizdan hozirgacha kelmoqda. Allah subhanahu wa ta'ala o'zi Qur'oni Karimda astaiz billah va nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifao va rahmatun lil mu'minin sadaqallohul azim. Ushbu oyat mufassirlarimiz quyidagicha tafsir qilib ma'no beradi. Biz Qur'onni mu'minlar uchun shifo va rahmat o'laroq nozil qilamiz. Mana shu oyatdan ko'rib turibdiki Qur'oni Karim shifo. Yani insanların ha ruhi derdi bolsun, ha cismani derdi bolsun, elbette Kur'an-ı Kerim arkalı davalaş, mana şu ayetke muvafık, isbatlengen. Ve şu bilen birgeliğde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadislerden biri de İbn-i Mace, İmam İbn-i Mace rahmetullahi aleyhi, Hazreti Ali keramallahu aşheden rivayet kılgen hadiste Kur'an yakşı davadır diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kılgenler. Demak Qur'oni Karim orqalik davolanish, Qur'oni Karim orqalik dam solib davolanish ham oyatga muvofiq, ham hadisga muvofiq sobit bo'lgan. Shuning uchun hech kim bu Qur'oni Karim shifo bo'lmaydi deyishga haqqi yo'q. Va shu bilan birgalikda Qur'oni Karimdan davolashning bir nechta shartlari bor. Qur'ondan davolash shaxslar ham va Qur'ondan davolanuvchi shaxslar ham bu narsaga jiddiy e'tibor berishlari lozim bo'ladi. Eng avvalo Qur'ondan davolaydigan shaxslar albatta Qur'oni Karimni to'liq qonun qoidalariga muvofiq, tajvid qoidalariga muvofiq, demak e'tibor bergan holatda davolashlari zarur bo'ladi. Va albatta pokiza holatda tahorat bilan o'qib davolasalar albatta bu o'zini samarasini beradi. Davolanuvchi bemorlar ham Qur'oni Karim bilan davolaydigan shaxslarni oldiga borishar ekan, mana shu Qur'on menga shifo bo'ladigan chiroyli bir ixlos e'tiqod bilan borishlari zarur bo'ladi davolanishlari uchun. Va shu bilan birgalikda bir narsani ta'kidlab aytamizki, har bir shaxs biz musulmonmizmi? Albatta, demak Qur'ondan bilishimiz kerak. Qur'oni Karim oyatlaridan eng avvalo o'zimiz o'qib, o'zimizni davolashimiz kerak. Chunki ota-bobolarimiz oldindan har bir ishingni bismillah bilan boshlagin. Har bir ishingni demak Qur'oni Karim oyatlarini o'qib, keyin boshlagin degan nasihatlari hozirgacha kelib bizlarga yetib kelmoqda. Va shu bilan birgalikda shu narsani e'tibordan chetda qoldirmasligimiz kerakki, qachonki agar o'zimizni o'qigan Qur'on oyatlarimiz bizga ta'sir qilmasa, mana shunda mutaxassislarga murojaat qilishimiz zarur bo'ladi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham bemor bo'lib qolgan paytlarida Jabroil alayhissalotu vasallam kelib, Rasulullohni dam solganliklari to'g'risida juda ko'p hadislar mavjud. Abu Said radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam betob bo'lib qolgan paytlarida Jabroil alayhissalotu vasallam kelib, betob bo'lib qoldingizmi? Bemor bo'lib qoldingizmi deb so'radilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ha deb javob berdilar. Shunda Jabroil alayhissalotu vasallam bismillahi urqik
min kulli şey yudik, min şerri kulli nafsin av aynin hasib, Allah'ı yaşfik, bismillahi urkik deyip nima kıldılar, okup koydular. Yani Allah'ın namından seni dem salaman ve senge azar beruvchi narsalardan Allah Ta'ala'dan panah soragan halette senge dem salaman ve Allah senge şifa bersin, Allah'ın namından senge dem salaman deyip Cebrail aleyhissalatu vesselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mana shunday bir chiroyli duolar bilan o'qiganliklari to'g'risida hadislar mavjud. Shuning uchun, demak, hech qanday shak shubhasiz Qur'onni eng avvalo o'zi bilgan shaxs o'zini o'zi o'qisin, vaqtiki o'zini o'qigani unga ta'sir qilmasa, mutaxassislar orqali o'ziga Qur'on orqali nima qilsin, davolasin. Qaraqa, mana Qur'oni Karim oyatlari yordamida bemorlarga yordam berishda, bemorlarni davolashda ko'proq qaysi oyatlarni o'qiganlar o'qish tavsiya etiladi? Juda yaxshi savol berdingiz. O'zi har bir dardga, har bir bemorni o'qish Qur'on orqali davolashda turli xil, demak, oyat. Qur'oni Karim hamma oyatlar o'zi shifo. Mana oyat shifo bo'lmaydi, bu oyat shifo bo'ladi degan, demak, hech qanday aniq chegara yo'q. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan har bir narsani qalbi bordir va Qur'oni Karimning qalbi Hazrat Yosin, ya'ni Yosin surasidir deb marhamat qilganlar. Shuning uchun ko'p ota-bobolarimiz nima qilardilar? Hazrat Yosindan o'qib, demak, bemorlarga, demak, davo toptirishgan. Shuning uchun Hazrat Yosin bilgan shaxs Hazrat Yosin yoki uxlayotganda o'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Falaq surasi, An-Nas suralarini yoki Oyatul Kursini o'qib, o'sha kaftlariga dam urib, o'sha badanlariga 7 kungacha o'sha kaftlarini surganliklari to'g'risida ham hadislar mavjud. Yaxshi. Mana bizda O'zbekiston Tavbat akademiyasida shu Qur'on oyatlari bilan bemorlarga yordam beruvchi tabiblarimiz bor. O'sha tabiblar maxsus respublika diniy idorasini vakillari tomonidan suhbatdan o'tkaziladi. Mana bu Said G'affor Qorakam o'sha hayatni a'zosi hisoblanadi. Mana bizda aytaylik, qaysidir tabib men Qur'on oyatlari bilan davolayman desa, biz o'sha chaqiramiz ularni, bular boshchiligidagi maxsus hayat ular bilan suhbatlashadi. Ularni suhbatdan o'tgandan keyin biz uni tabib sifatida ro'yxatga olamiz. Chunki ular o'qiydigan oyatlar birinchidan Qur'on oyatlari bo'lishi kerak, ikkinchidan o'sha bemorlar shifo topishlari kerak bo'ladi. Mana shu ayrim paytda shunaqa bemorlar bo'lib qoladi, uni ichiga jin kirib olibdi deydi, jin haydash kerak deydi. Bularga munosabatingiz qanaqa? Shunda albatta bu hech kim buni inkor qilmaydigan, demak, savolni berdingiz. Ayniqsa hozirgi paytda yoshlarimizga bu narsani juda ham bilishlari zarur bo'ladi. Ayniqsa kelin kuyovlar yoki oilaviy ajrimlarning ko'pi mana shunga bog'liq. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda shayton sizlar uchun ochiq dushmandir deydi. U dushman nima qiladi? O'zini, demak, dushmanligini harakat qiladi. Ikkita er xotinni bir-biriga urushtirishga harakat qiladi. Yo'inki aka-ukani bir-biriga urushtirishga, yoki ota-onalar bilan murosa qochishlar. Ko'p eshitayapmiz-da hozir o'sha jamiyatni bo'yayotgan jarayonlarni. Mana shuning uchun, demak, shu yoshlarimiz, opa-singillarimiz bu narsaga jiddiy e'tibor berishlari kerak. Demak, o'zini o'zi boshqara olmadimi? Qur'ondan bilgan suralarini o'qib, o'sha o'zidagi shaytonni, o'zinidagi jinni nima qilsin, haydasin. O'shanda ham yuqorida aytganimizdek, agar bordi o'zini o'zi o'qiganda u ta'sir qilmasa, albatta shu Qur'on orqali davolovchi mutaxassis qorakalarga murojaat qilsa, u kerakli maslahatni beradi. Demak, jin o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Ko'p mana yaqinda bo'yayotgan jarayon o'sha yangi kelin kuyovlar bir-biridan bir-birini tanigan, bir-birini ko'rgan, rozi bo'lgan va bir hafta o'tib to'ydan keyin murosalar qochayapti. Murosalar qochayapti-da, borin kelin kuyovlar bilan maslahatlashayapmiz, suhbatlashayapmiz. Nima sabab desak, yo kelinchak aytadiki, kuyov yigitni ko'rgim kelmayapti, yoki kuyov yigit kelinchak yoqtirmaydi, yoqtirmayapman deyapti. Umuman oldin ko'rdim, chiroyli edi, yaxshi ko'rinadi, lekin hozir to'ydagi mana shuni holatlar. Mana shundan keyin Qur'ondan o'qib davolaganimizdan keyin, Qur'ondan o'qib dam solganimizdan keyin, yo kelinchak yoki kuyov yigit o'ziga kelyapti, menga nima bo'ldi deyapti. Menga nima bo'ldiki, men bunda holatda emas edim, buni yaxshi ko'rardim, ko'rib olgan edim deb. Shuning uchun
her bir aile başlıkları mana shunday bir noxush holat bo'lgan paytda her bir xudoga shukr mahallalarda yaqinlarimizda masjidlar bor. Masjidlarning imomlariga borib bu narsalarni murojaat qilsin. O'zlaricha hukm chiqarib, kimidir yomonlashmasdan, albatta o'zimizdagi o'sha shayton bormi yo jinni vasvasasi bormi, bu narsani ketkizishga harakat qilsin. Bu ham inshaalloh o'sha ajrimlar bo'lsin, yoinki o'sha oiladagi murosasizliklar bo'lsin. Demak, buni demak o'z joyiga qo'yib va yoinki shunday bir holatlar bo'ladiki, shular orqali aka-ukalar yoki oila a'zolari bir-biri bilan yuz ko'rmas bo'lib ketadi. Mana shu narsani, demak, Qur'on o'qib, o'sha jinni yoki o'sha shaytonni ketkizganimizdan keyin ular murosaga kelib, yana jamiyatda inshaalloh chiroyli bir xotirjamlik hukm suradi inshaalloh. Rahmat. Mana o'sha o'zingizni aytaylik, bugungi kunda diniy tarbiyaga juda katta e'tibor qaratilyapti. Hech qachon hozirgi daqa imkoniyatlar bo'lmagan. Mana yangi masjidlar qurilyapti. Yo'llarda hatto turistlar uchun masjidlar qurilib boshlandi. Bu juda katta imkoniyat. Buni xalqimiz to'g'ri tushunish kerak. Dinga bo'lgan hurmat, izzat juda yuqori. Shuning uchun mana shu uslublar haqida o'zingizni shu Qur'on oyatlari bilan bemorlarga yordam berish, davolash bo'yicha mana bizda Xalq tabobati plus jurnal chiqadi. Shunga bir xalqqa yetarli qilib, tushunarli qilib maqolalar bersangiz, men o'ylaymanki, bu faqat foydadan xoli bo'lmaydi. Albatta. Ha, teletomoshabinlarga qanday takliflaringiz, fikrlaringiz bor? Xo'p, teletomoshabinlarga eng avvalo o'sha payg'ambarimiz sahobalardan, ota-bobolarimizga va ota-bobolarimizdan hozirgacha kelib turgan o'zimizni urfu odatlarimizga rioya qilishlik. Rioya qilishlik deganda, demak biz ko'chaga chiqib ketyapmiz, ayniqsa shomdan keyin zarurat bo'lsa, ko'chaga chiqadigan bo'lsak, bismillahir rohmanir rohim deb chiqishligimiz. Yo'inki uyga kelganimizda ham eshikni oldida bismillahir rohmanir rohimni aytib, keyin uydiga kirishligimiz. O'sha chiqayotganda ham, kirayotganda qaysi oyog'imizni birinchi qo'yib chiqishimiz va shu bilan birgalikda urfu odatlarimizga rioya qilishimiz. Demak, o'sha shupirayotganda qiblaga qarab shupirmasdan, yo'inki ariq bo'yidagi o'sha yashayotgan aholi u ariqqa o'sha demak nopok bir chiqindilarini demak shupirmasdan, suvlarga tupurmasdan, yo'inki o'sha ovqat qilishayotganda ham bismillahir rohmanir rohim deb, o'sha o'g'il qizlarini o'sha uxlayotganda ham ana shunday bir Qur'on Karimlari oyatlarini o'qitib, o'sha ruhiy bir tarbiyani e'tiborga olib keyin ularga demak tarbiya berishadigan bo'lsa, albatta inshaalloh har xil bir noxushliklarni oldini olgan bo'lamiz nomli. Yaxshi. Har bir ishni bajarganda Allohning roziligi uchun deb niyat qilish kerak. Eng avvalo tahorat dediz juda to'g'ri. Bu islom dini singari mukammal din yo'q. Shunda islom dinida shu tahorat butun aytaylik tahoratni bajariladigan farzlari juda ham mukammal, ya'ni shaxsiy gigiyenaga rioya qilish bo'yicha, ya'ni qo'llarni, oyoqlarni, yuzni yuvish, maxsus tortish singari ishlar bu juda ham bir ajoyib bugungi kun talablaridagi ishlar hisoblanadi. Chunki bu aytaylik, eng birinchi har qanday kasallikda oldini olishda shaxsiy gigiyena rol o'ynaydi. A shaxsiy gigiyena bu tahoratda juda mukammal berilgan. Shuning uchun men o'ylaymanki, har bir qilayotgan ishimiz Allohning roziligi uchun bo'lish kerak. U Qur'on oyatlari bilan davolanishda eng avvalo o'shinga ishonch, yer va osmonning egasi har qanday narsani, kasallikni ham, shifoni ham beruvchi yagona Alloh ekanligini his qilishi va ana shundagina undan tegishli foyda olishi mumkinligini biz bemorlarga uqtirishimiz kerak. Aytaylik, zamonaviy tibbiyot usullari bilan foydalangan holda, xalq tabobati usullaridan foydalangan holda, shu bilan birga Qur'on oyatlari bilan bemorlarni davolashga ham biz e'tiborni qaratsak, faqat foydadan xoli bo'ladi. Xuddi shunday. Mana bugungi ko'rsatuvimizda Said G'affor aka, Mirza Karimov, Qora aka qatnashdilar. Bu yoq Toshkent shahar Olmazor tumanidagi Ismat Tilloh hoji masjidini bosh imom xatiblari bizga mana tabobat akademiyasiga juda yaxshi yordam beradilar va bu yoqqa doir alohida savollar, fikrlar bo'lsa, O'zbekiston tabobat akademiyasiga 71-241-18-63 telefoniga yakshanbadan tashqari har kuni 9-dan 5-gacha qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Xohlovchilar tegishli savollarga bu yoqdan ana shu telefon orqali javob olishlari mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.